Assalomu alaykum hammaga. Mani ismim Aziza. Man Target o'quv markazida onlayn o'qiyman. Ustozim Avaz Botirov. U kishi hozir Shido sistemasi asosida bizga dars beryaptilar. 2 oy bo'ldi o'qiyotganimga. Speakingim yaxshi emas edi, hozir ancha yaxshi. Bemalol so'zlasha olaman, gapirishda qo'rquv yo'q. Hammaga tavsiya qilardim Target o'quv markazida o'qishlaringizni. Bu o'quv markazi haqida fikrim juda ham ajoyib. Rahmat.